Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlar, undan ko'zlanayotgan natijalar bitta maqsadga, aholi farovonligini ta'minlashga qaratilgan. Shuningdek, sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish sohasida ham bugun qator yangiliklarga qo'l urilmoqda. Aholi salomatligini mustahkamlash yo'lida qilinayotgan amaliy ishlarga bugun respublikaning turli nuqtalarida, hatto olis chekka tumanlarda ham guvoh bo'lish mumkin. Murakkab jarrohlik amaliyotlari endilikda tuman va shahar shifoxonalarida malakali shifokorlar tomonidan amalga oshirilmoqda. Xususan Yangi Bozor tuman tibbiyot birlashmasining travmatologiya bo'limida ham murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. Yangi Bozor tuman tibbiyot birlashmamizda travmatologik xizmat ko'rsatish yanada rivojlandi. Travmatologiya bo'limimizda oliy malakali shifokorlarimiz xizmat ko'rsatib kelmoqda. Yuqori darajadagi operatsiyalar qilinmoqda. Tuman tibbiyot birlashmamizda travmatologiya xizmati keng rivojlantirib, navbatchiliklar tashkil qilindi. 24 soat mobaynida aholiga travmatologik xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda bu kabi jarrohlik amaliyotlariga chetdan malakali mutaxassislar jalb etilmasdan tibbiyot birlashmasida faoliyat yuritayotgan shifokorlar tomonidan bajarilishi yo'lga qo'yildi. Bu esa bemorlarni olis joylarga bormasdan, ortiqcha vaqt sarflamasdan shu joyning o'zida tezda oyoqqa turishlariga imkon beradi. Shu oyog'im og'rib kelgan, yura olmay qolganman. Shu yura olmay qolganimdan keyin shu Yangi Bozorga kelib ko'rinib, operatsiya bo'lganiman, mana 4 kun bo'ladi, xudo shukr, shu toyoq bilan yuraman. Kelganimdan keyin bu yerda bunday operatsiya etilmasa kerak deb o'ylaganman. Ya Toshkentga ketarman, ya Urganchga ketarman deb o'ylaganman. Yaqinlikka Xudoga shukr, shu operatsiya etdilar. Xudoga shukr, mana 4 kun bo'ladi. O'zim tayoqda yurdim, kirib chiqib yuribman. Og'riqlarim yo'q mana. Xudo xolasa mana 2 oyga qolmay yurib ketasiz avvalgidek bo'lib turib dedi. Mendi kasal bo'lganlar Urganchga ya Toshkentga ketadilar. Lekin Xudoga shukr, mana o'zlarimiz rayonda, mana Yangi Bozorda Urganchdan, Toshkentdan sira qolishmaydi. Hozirgi jarayon, demak, bios operatsiyasi deb aytiladi. Bu operatsiyalarimiz oldinlari bundan 2-3 yil oldin, misol uchun shu viloyat miqyosida yoki masa Toshkent shahri darajasida qilinadigan operatsiyalarimizni endilikda mana o'zimizning tumanda mutaxassislar yordamida o'zlarimiz qilib boshladik. Bu katta yutuq deb hisoblaymiz. Xudo xolasa endi shu oyning oxirlarida yana endoprotez operatsiyalari mo'jallanayotir. Bu hali to'liq hamma viloyatlarda yo'lga qo'yilmagan, lekin biz Yangi Bozor tumanida birinchilardan bo'lib boshlaymiz shu operatsiyalarni. Yüzülgen eken şu yaxşı davaladılar. Operasiyadan yaxşı çıktım. Doktorlarımız melekesi yaxşıken yüzümüzü de yaxşı kısıp durban. Daha şükür yaxşı ayaklarıma ağırlıklar kaldı. Operasiyayı yaxşı ütkezdiler yengil. Qiynalmadım. O'tgan yili sentyabr oyida tuman tibbiyot birlashmasida travmatologiya xizmati bo'lim sifatida shakllandi. Shundan keyin bo'limda 200 dan ortiq travmatologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Yaqin kunlarda tuman shifoxonasida yaratilgan bu kabi imkoniyatlar yanada kengayadi. Tibbiyot birlashmasi to'liq rekonstruksiya qilinib, yangi tibbiy jihozlar bilan ta'minlanadi. Salomatlik yo'lida amalga oshirilayotgan bu kabi ezgu ishlar avvalo xalqimizning roziligi, farovon hayot kechirishlari uchun qo'yilayotgan muhim qadamlardir.